Амир Темурнинг қиличи қаерда? Соҳибқирон ўз тузукларида шундай ёзган. Қилич кўтариб жанг майдонига отилдим ва шу тариқа дунёда ном чиқардим. Тошкентдаги Темуриллар тарихи давлат музейида Дамашқий қиличининг сурати бор. Унинг тагига Амир Темурнинг қиличи деб ёзилган. Суратда Дамашқий қиличининг сопи ва bir qaratcha qismi aks etgan. Soqibron yoshligidan qilich kuchi ustuvor bo'lgan muhitda o'sib ulg'aygan. Ammo islomiy ta'limotni chuqur o'zlashtirgan Amir Temur, Amir Kulol va Abu Bakr Toyobodi kabi piri komillarning nasihatlariga amal qilib, harbiy qudratni adolatga xizmat qildirgan. Qaysi ishni chorayi tadbir bilan bitirishning iloji bo'lsa, unda qilich ishlatmadim degan edi. Amir Temur qilich o'ynatish mahorati tufayli hayotidagi juda qaltis vaziyatlardan sog'-omon chiqishga muvaffaq bo'lgan. 1362-yili rafiqasi Uljoy Turkon bilan Alibek joni qurboni navkarlari tomonidan tutqunlikka mahkum etilgan. O'shanda bo'lajak jahongir 26 yoshda edi. 62 kunlik tutqunlikdan so'ng soqchilardan birining qo'lidan qilichini tortib olib, ularga hamla qilgan va ozodlikka chiqqan. Qilichim o'tkir bo'lsa-da, o'ylab qinidan chiqardim. Shirin so'z aytib, g'animning iymon topmog'iga yo'l ochdim deya ta'kidlagan Soqibron hayotida o'zi bevosita dushmanga yuzma-yuz kelib, bahodirona jang qilgan damlar ham ko'p bo'lgan. 1379-yili 3 martda Xorazmga yurish chog'ida Xorazm hokimi Yusuf Sofiyning boshiga qiziq fikr keladi. U ikki taraf kishilarining qoni to'kilmasligi uchun o'zi Amir Temur bilan yakkama-yakka olishmoqchini istaydi. Soqibron bu taklifga rozi bo'ladi. Ammo undan tahlikaga tushgan raqib o'z da'vatidan tonib jang maydoniga chiqmaydi. Shunda Amir Temur unga Termizdan keltirilgan qovunni jo'natadi. Chunki azaldan Termizga Martlar shahri degan ta'rif berilgan. Bu ishorada Martlar shahridan kelgan qovunni yeb, senga ham ozgina martlik yuqsin degan ma'no yotgan. Ammo Yusuf Sofiy uni araqqa uloqtirgan. 1405-yil 18-fevralda Amir Temur vafot etgach, qabri ustiga qimmatbaho liboslar yopilgan. Xonaning devorlariga esa jangovar yaroq aslohalari osib qo'yilgan. Ba'zi tarixiy hujjatlarda yozilishicha, 1740-yili Eron shohi Nodir shohning qo'shini Samarqandga bostirib kelganida qo'lga kiritilgan o'ljalar qatorida Amir Temurning qilichi, sovuti, Amir Temur jomi masjididagi 7 xil madan qotishmasidan yasalgan darvoza va hatto qabriga o'rnatilgan tosh ham Mashhadga olib ketilgan. Ingliz olimi Jackson 1903-yilda Amir Temur qilichini Tehrondagi saroy muzeyida ko'rganligini yozib qoldirgan. Boshqa bir manbaga ko'ra, Gerasimov Samarqanddagi ekspeditsiya davomida Gor Amir maqbarasida o'tkazilgan qazilma ishlarida qo'lga kiritilgan Amir Temur va uning sulolasiga oid barcha ashyolarni Rossiyaga olib ketgan. Olib ketilgan tarixiy qiymatga ega bo'lgan ashyolar ichida Amir Temurning qilichi ham bo'lganligi aytilgan. SSR hukumati tomonidan O'zbekistonda o'tkazilgan arxeologik qazilmalardan topilgan qimmatbaho mulklarning asosiy qismi sotuvga qo'yilishi, bahosi kelishilmagan ashyolarni esa muzeylarga topshirilishi to'g'risida qaror qabul qilingan. Shuningdek, Stalinning Amir Temur qilichini afsonaviy rus sarkardasi Budyoniga sovg'a qilinganligi, u
1973-yilda vafot etganidan so'ng esa qilich SSR inqilobiy markaziy muzeyiga topshirilganligi qayd etilgan. O'sha davrdan buyon Temur qilichini izlab topish ishlari hech qanday samara bermagan va uning izini hech kim hanuzgacha topa olmagan. Mazkur voqeaga aloqador hujjatlar hozirgacha Rossiya FSB arxivida o'ta maxfiy belgisi ostida saqlanishi to'g'risida ma'lumotlar mavjud.